Bankka pulini qo'yatib, bitta xatoga yo'l qo'ydi, hamma puli ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Tazkiyatun nafs, nafsni poklash darslaridan birodarlar, faqirlik manzilatini boshlagan edik, davom etamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: Astaidu billah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqarau ilalloh vallohu huval g'aniyyul hamid. Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojdirsizlar. Alloh taoloning o'zigina behojatdir va maqtovga loyiq zotdir. Alloh azza va jalla mana oyatda insonlarning hammasini o'ziga muhtoj ekanligini aytayapti. Ey insonlar deyapti. Bu yerda musulmoni ham, kofiri ham, ateisti ham hammasi kirib ketadi. Mana shu oyatning nassi bilan birodarlar, bandaki bor Allohga muhtoj. Mana shu muhtojligi, Allohga faqirligi bandani foydasi uchunmi, zarari uchunmi? Demak, inson zaif, inson muhtoj, inson Allohga faqir. Uni faqir bo'lishligi, Allohga muhtoj bo'lishligi, uni foydasimi, zararimi? Birodarlar, foydasi. Agar banda o'zini faqirligini, Allohga muhtojligini tan olsa, albatta baxtli bo'ladi. Bizni dunyoda saodat topishimizni asosiy sabablardan bittasi o'zimizni Allohga muhtoj ekanligimizni tan olishimizda, Allohga faqirligimizda. Ya'ni agar siz o'zingizni zaifligingizni tan olib, Allohga faqir ekanligingizni tan olsangiz, Robbingizga intilasiz. Robbingizga yaqin bo'lishga harakat qilasiz. Robbingizni rozi qilishga harakat qilasiz. Endi ibodat qilib, Allohni rozi qiladigan ishlarni qilib, Allohga yaqin bo'lar ekansiz, bu narsa sizni saodatli qiladi. Bandani dunyoda, oxiratda saodat topishi Allohga yaqin bo'lishligiga bog'liq. Endi yaqin bo'lishligiga biz aytayotgan faqirligi sabab bo'ladi. Inson Allohdan qancha uzoqlashsa, shuncha shaqovatga botib boradi. Shunchalar baxtsiz bo'ladi. Dalil. Alloh taolo Toha surasida marhamat qiladi. Astaidu billah. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas uning uchun tanglik hayoti bo'lur. Eslatma nima? Eslatma Qur'on, eslatma din, eslatma shariat. Inson Allohdan yuz o'girsa, o'zini olib qochsa, Allohdan uzoq bo'ladigan bo'lsa, mana oyatda aytayapti, uni hayoti tang bo'ladi. Demak, biz o'zimizni Allohga faqir ekanligimizni, muhtoj ekanligimizni tan olsak, intilamiz Allohga yaqin bo'lishlikka. Allohga yaqin bo'lar ekanmiz, saodat topamiz. Endi inson o'zini Allohdan behojat bilsa-chi, meni muhtojligim yo'q Allohga, men behojatman desa-chi, Allohdan uzoqlashadi. Bu uzoqlashishi uni baxtsiz qiladi. Astagfirullah. Yuridullohu an yukhaffifa ankum va xuliqal insanu zaifa. Alloh sizlardan yukingizni yengillatishni istaydi. Zotan inson ojiz qilib yaratilgandir. Mana siz bilan bizni yo'qdan bor qilgan Parvardigorimiz bizni tabiatimizni qanaqaligini aytayapti. Sizlar ojizsizlar, sizlar nimasizlar? Zaifsizlar. Inson zaif, inson ojiz. Alloh taolo aytayapti-da, ey bandalar, men sizlarni zaif qilib yaratdim. Nima uchun? Menga iqbol qilishinglar uchun. Menga e'tibor qilishinglar uchun. Menga iltijo qilishinglar uchun, mendan madad so'rashinglar uchun. Agar Alloh taolo insonni zaif emas, quvvatli qilib yaratib qo'yganida, Allohga mana shu ojizligi, faqirligi bo'lmas edi. Allohga uni yaqin qiladigan sabab bo'lmas edi. Endi o'zini behojat bilgandan keyin ikki dunyoda baxtsiz bo'lar edi. Agar sizlarni behojat qilib, kuchli quvvat qilib yaratib qo'yganimda, sizlar mana shu kuch-quvvatinglarga ishonib turib, suyanib turib, mendan uzoq bo'lardinglar, shu bilan baxtsiz bo'lardinglar. Shuning uchun Puliga ishongan, mansabiga ishongan odamlarni qarasangiz, albatta baxtsiz ular. O'sha puliga, mansabiga ishondi, Allohga ishonmadi, Allohga suyanmadi. Mana bizni zaif qilib Alloh yaratibdi. Bu bizni foydamiz. Buni tushunishimiz uchun bir misol keltiramiz. 50 ming dollarlik bir stanok oldingiz. 50 ming dollarga katta stanok olib keldingiz, sexingizga o'rnatdingiz. Ana shu stanogingiz kuchli ishlangan, yoki lekin bitta qismi, bitta joyi zaif qilingan, atayin. Nima deyiladi u joyi? U yerda nima turadi? Предохранитель turadi. 50 ming dollarga olgan stanogingiz kuyib qolmasligi uchun tokni kuchi ko'tarilib tushganda, o'ynaganda tokni kuchi ana shu предохранительga kuch keladida, shu yerda uzib qo'yadi. Shu предохранитель kuyib qoladi, shu bilan 50 ming dollar stanogingiz omon qoladi. Qarang, o'sha stanokni yasagan aqlli odam shu 50 ming dollarlik stanogi kuymasin deb bitta joyini atayin zaif qilib qo'yapti. Va mana shu zaif bo'lgani shu stanok uchun yaxshi. Bizni mana shunday ojiz, zaif qilib qo'yganligi bu bizni foydamiz. Ana shu zaifligimizni, ojizligimizni tan olsak, Allohga muhtojligimizni bilamiz. Allohga muhtojligimizni bilib tan olsak, baxtli bo'lamiz. Ma'qulmi? O'ylang, masalan, umuman charchamasangiz. 24 soat 7 kun ishlasa charchamasangiz. Hech yetingiz og'rimasa, umuman muammoyingiz bo'lmasa, Alloh deyishlikka sabab bo'lmaydi-da. Shuning uchun Allohni tanimagan, qo'lida puli bor yoki mansabi bor bo'lgan odamlar Alloh demaydi-da. Chunki Alloh deyishlikka unga povut bo'lmadi. Shuning uchun birodar, ishingiz yurishmayotgani sizga Allohni eslatyapti. Kasal bo'lganingiz Allohni eslatyapti. Boshingiz bir muammoga kirib qolganligi Alloh deyishingizga sabab bo'lyapti. Demak, mana shu narsalar sizni nimangiz ekan? Foydangiz ekanmi? Demak, birodarlar, birinchi fikr, qarshingda haqiqat turibdi. Uni tushungin, qabul qil. Ikkinchi fikr, sen Allohga faqirsan, muhtojsan. Qabul qilasanmi, qilmaysanmi, tan olasanmi, tan olmaysanmi, bu fakt. Uchinchisi, faqirlik, sening faqirliging, Allohga muhtojliging seni saodatli qilish uchun qilindi. Allohga faqirliging, muhtojliging seni saodating uchun, dining uchun, dunyo uchun va oxirating uchun kerak. Demak, kerak ekani zaiflik. Faqirlik, muhtojlik, uni ma'nosi. Har bitta odam faqir, muhtoj. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Bizni odamlarni kallasidagi tasavvur faqirlik deganda faqatgina shu qo'li kalta, puli yo'q, tirikchiligi og'ir bo'lgan odam. Topishi oz, doim yetishmovchilikda zo'rg'a kun kechirayotgan odam. Bu odamlarning tasavvuri. Mana ko'rdinglar-ku, rostgo'ylik deganda odamlarning ko'pchiligi yolg'on gapirmaydigan odam deb tushunadi. Lekin mana darslarimizda aytdik, rostgo'ylikning ma'nosi juda keng ekan. Yoki hayo dedik mana. Hayo desa odamlar faqatgina shu yerga qarab turadigan, beti qizaradigan, odamlarga tikka gapira olmaydigan odam deb tushunadi. Bu eng past ko'rinishi hayoni. Hayoni ham ma'nosi juda ham keng ekan. Endi xuddi shunga o'xshagandek birodarlar, faqirlikning ham ma'nosi katta. Odamlar o'ylayotgan faqat puli yo'q odam faqir emas. Hamma faqir Allohga. Nafs ulamolari aytayapti, sen har qancha katta boy bo'l, har qancha katta mansabdor bo'l, baribir Allohga faqirsan, muhtojsan. Masalan, Alloh taolo senga shunday bir kasalni berib qo'yadi, dardni. Dunyoni hamma pulini sarflasang ham uni nima qila olmaysan? Ketkiza olmaysan. Bir olim aytadi, tabibning huzurida o'tiruvdim. Tabib unga qo'ng'iroq chalinib qoldi. Telefonni ko'tardi. Narigi tomondagi odamga tabib aytayapti. Natijalar keldi qo'limga, ko'rdim. Bolangizni kasali bu o'sha kasalning oxirgi bosqichida ekan. Hech qanaqa umid yo'q. Narigi tomondagi odam qayerga desiz olib boraman, nech pul desiz beraman, har qanaqa narsangizga roziman, muhayyo qilaman, yo'lini qiling. Tabib aytayapti, uzr birodar. Bu yerda tabobat, meditsina ojiz, umid yo'q dedi. Endi buni eshitib turgan boyaga olim aytayaptiki, titrab ketdim deydi. Qo'lida shuncha katta dunyosi bo'lib turib, bitta bolasini tuzatib olishlikka imkon topmadi. Birodarlar, shunaqa bir musibatlar bor. Agar Alloh shuni ustiga solib qo'yadigan bo'lsa bir bandani, hech kim yer yuzidagi hamma odamlar ham yig'ilib tuzatib qo'ya olmaydi. Mana Steve Jobs, ko'p aytdik. O'sha Apple kompaniyasining asoschisi 7 milliard dollar pulni topib, qoldirib ketaverdi. Oshqozon osti bezini raki sababidan ketaverdi. Saraton. 7 milliard dollar, birodarlar, o'ylab ko'ringlar. U butun больницani-yu, doktorini-yu, hamma yo'g'ini sotib olishga kuchi yetadi. Ancha-muncha davlatni sotib olishga kuchi yetadi. Shuncha pulni topib, hech narsa qila olmasdan ketaverdi. Demak, birodarlar, pul hamma yo'lda hal qilib beradi degan tushuncha noto'g'ri ekan. Hamma muammoni Alloh hal qilib beradi. O'zi nima muammo kelayotgan bo'lsa, Allohdan uzoq bo'lganligimiz uchun keladi. Ko'p qaytaramiz, oyatni ko'p aytamiz. Nima musibat kelsa, o'zinglar qilgan ish sababli keladi deyapti Alloh. Ha, siz Allohga muhtojligingizni, faqirligingizni tan oling, Allohga intiling, Allohga yaqin bo'ling, shu muammo bo'lmaydi. Shuning uchun inson yuksalishini xohlaydigan bo'lsa, ko'zi ochilishini xohlaydigan bo'lsa, haqiqatni topishni xohlaydigan bo'lsa, o'zini Allohga muhtojligini tan olsin. Pulim bilan hamma yo'lda hal qilib yuboraman, tanishlarim bilan har qanday mushkullarni hal qilib qo'yaman deyotgan odam g'ir johil ekan. Bu odamning tasavvuri, tushunchalari noto'g'ri ekan. Muhtoj emasman, quvvatliman deyapsanmi? Ha, xo'p. Yeyotgan oshingdan bitta guruch o'tib ketib qoladi napas yo'liga. Kimga telefon qilib ulguysan? Klapon ochildi, yopilmay qo'ydi. Klapon ochiladi, bilasiz, yutinganda oshqozonga, qizilo'ngachga ketadi ovqat. Yutinib bo'lganingizdan keyin klapon oshqozonda yo'lini yopadi, havo o'pkaga ketadi. Mana klapon deylik, o'pkani yo'lini to'sdi, oshqozonda ochdi. Keyin yopilmay qoldi. O'pkaga havo o'tmay qoladi. Kimga zvon qilib ulguysiz? Qaysi pulingizni borib ushlashga ulguysiz? Aytingchi, bir dona gurucha agar yolg'iz bo'lsa ketdi hali odam. Biz mo'minlar, birodarlar, Allohga muhtojligimizni, Allohga faqirligimizni tan olamiz. Ana Steve Jobsni ko'ring, 7 milliard dollarni qo'yib ketaverdi. Yoki ana 20-asrning eng kuchli sportchisi degan unvonni olgan. Kim edi? Muhammad Ali. Men hammadan buyukman degan edi. Men eng buyukman degan edi. Nima bo'ldi? Haqiqiy kuch-qudrat egasi birodarlar Alloh taoloning o'zi. Sen bandasan. Ana shu zotga muhtojligingni, faqirligingni tan ol. Alloh xohlasa bir lahzada bir odamni gadoyga aylantirib tashlaydi, millionerni. Alloh xohlasa milliarderni bir sekundda gadoyga aylantirib tashlaydi. Xohlasa ana shu gadoy odamni milliarderga aylantirib qo'yadi. Voqea qissa. Arab o'lkalaridan birida bir katta bir zavod fabrikalari bor, boy odam, katta boy odam g'arbda yashamoqchi bo'ldi. Bu voqea qissa. Hamma zavodlarini, fabrikalarini sotdi, hamma ko'chmas mulkini sotdi, pulni qo'liga yig'di. Rejani tuzdi, falon mamlakatga boradi g'arbga, shu pulini tijoratga, ishlab chiqarishga tikadi. Shu yerda lekin nima qiladi? Mazza qilib yashaydi. Pulni olib bordi, bankka joyladi, o'tkazdi. Keyin o'sha yoqqa ko'chib borgandan keyin haligi raqamini ochib qarasa, bir tiyin ham puli yo'q. Qani pul desa, shu bankda va odamlari, bankda turganlar raqamini terayotgan paytda shot raqamini, shotini raqamlarini terayotganda bitta raqamga adashib ketgan. Hamma yo'g'i ketdi. Kim qildi bu ishni? U bankda ishchisi atay qilgan emas, Alloh shunday qildirib qo'ydi. 6'ning o'rniga 7'ni bosib qo'ydi-da, yoki 7'ning o'rniga 8'ni bosib qo'ydi, bo'ldi. Bo'ldi, pul yo'q. Endi qayerga boradi? A men to'ra olimga uyqib qo'yganman. Zo'r qilib tekis qilib qo'yganman hamma yo'g'ini. Yana mancha-manchadan pulni ham nima qilib qo'yganman, tayinlab qo'yganman vasiyat qilib. Meni bolalarim mendan keyin qanaqa yashaydi? Qayoqdan bilasan? Qayoqdan bilasan? Allohning irodasi hamma narsadan ustun. Pulini bankka qo'yishda bitta xatoga yo'l qo'ydi, tamom hamma narsasidan mahrum bo'ldi. Agar Alloh xolasa, shuna qilib qo'yadi. Birdaniga boyib ketganini aytmaysizmi, domla, demaysizlarmi? Ha, Xizr alayhissalom, Musa alayhissalom qissasida ikkita yetim bolani tillasini Alloh saqlab berdimi? Ota-ona o'lib ketgan. Devorning tagida oltin bor. Ikkita yetim bola yashaydi shu uyda. Devor nurayapti, nurayapti. Ertaga ochilib qolsa himoya qila olmaydi. Lekin Alloh xoladi mana shu ikkita yetim bola shu xazinani o'ziniki qilib olishliklarini. Shu ikkita yetim bolaga borishini xoladi. Nima qildi? Ikkita payg'ambar borib devorni uryapti. Va kana abuhuma soliha. Nimaga bunaqa qildik deganida, bu ikkita bolani yetimni ota-onasi solih odamlar edi deydi. Ana bola chaqangizni kelajagini xohlaysizmi? Zo'r bo'lishini? Bola chaqangizni o'ylaysizmi? Solih odam bo'ling. U yog'i kim qo'lida? Sizni bugun mansabga qo'yganlar ertaga olib ham qo'ya oladi. O'shuning uchun mansabda o'tirgan bo'lsangiz nima qilmang? Katta ketmang. Bu mansabni berganlar olib ham qo'ya oladi. Bu boylikni bergan Alloh olib ham qo'ya oladi. Bu zehnni, bu quvvatni, bu chiroyni bergan Alloh olib ham qo'ya oladi. O'shuning uchun nima qilib turing doim Allohga? Faqirligingizni tan olib eslatib turing. Boy bo'lsang ham faqirsan, olim bo'lsang ham faqirsan, omi bo'lsang ham, shoh bo'lsang ham, gado bo'lsang ham Allohga faqirsan. Ajibda, oshqozon ichak kasalliklari bo'yicha professor bo'lgan odam Allohning taqdiri ayni shu kasal bilan, oshqozon ichak kasali bilan ketadi. Agar faqat insonni o'zini qo'lida bo'lganida bu ishlar boshqa kasal bilan boshqa kasalga chalinsa chalinardi, bu kasaldan ehtiyot bo'lish yo'lini bilar edi-yu. Shuning uchun qoida, agar inson o'zini Allohga faqir deb bilmasa, Alloh uni adabini berib qo'yadi. Hikmatda aytiladi, min ma'manihi yu'tal hadiru. Insonga unga u o'zi xotirjam bo'lgan tomondan mushkula keladi. Pulim bor, men umuman qiylanmayman o'lgunimcha deb pul tomondan xotirjam bo'lib qoluvdi, ayni pul tomondan Alloh musibatni berdi. Raqamda bittaga adashdi, bo'ldi, pulidan mahrum bo'ldi. Yana Aksam ibn Soyfi Tamimdan rivoyat qilinadi, la yanfa'u hadarun min qadarin. Ehtiyotkorlik qadardan foyda bermaydi. Ya'ni ehtiyotkor bo'lib, sabablarni qilib, ehtiyot choralarini qildingmi, taqdirni to'xtatmaydi bu sababli. Seni ishing bor yo'g'i sabab. Agar Alloh shunday bo'lish bir narsani xohlagan bo'lsa, seni qilgan sabablaring hech narsa bo'lmay qoladi. Taqdirni o'zgartirish esa Alloh taoloning qo'lida. Shuning uchun eng kuchli inson bo'lishni xohlasang, Allohga tavakkul qil. Eng boy odam bo'lishni xohlasang, o'zingni qo'lingdagi narsaga ishonganingdan ko'ra, naq narsaga ishonganingdan ko'ra, Allohni senga beradigan narsasiga ko'proq ishongin. Seyfdagi pulingga ishonma. Alloh beradi, Alloh qo'laydi deb turib, Allohning huzuridagi narsaga ko'proq ishongin. Mana ko'rmaysizmi? Bankka pulini qo'yadi, bitta xatoga yo'l qo'ydi, hamma puli ketdi. Demak, birodarlar, Allohga faqirlik. Faqirlik manzilati. Rostgo'ylik deganda odamlar faqatgina yolg'on gapirmaydigan odamni tushunishadi, vaholanki rostgo'ylikning ma'nosi juda ham keng. Hayo deganda odamlar qisqagina, ozgina narsani tushunishadi, vaholanki hayoni ham ma'nosi juda keng. Xuddi shunga o'xshagandek, birodarlar, faqirlik deyilganda odamlar faqatgina rizqi tang bo'lgan, qo'lida dunyosi bo'lmagan odamni tushunishadi. Vaholanki faqirlik degani odamlar o'ylayotgandan ko'ra ma'nosi keng. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala.